nasib olsun. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdi. Quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qo'shiq ko'zdi. Olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan. Rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham. Gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.
Как на нашей именины испекли мы каравай. Вот такой вышины, вот такой нежины, вот такой ширины, вот такой ужины. Каравай, каравай, кого любишь, выбирай. Я люблю, конечно, всех, ну а маму больше всех. Как на Пете на рождение испекли мы каравай. Вот такой вышины, вот такой нежины, вот такой ширины, вот такой ужины. Каравай, каравай, кого любишь, выбирай. Я люблю, вот такой ужины. Каравай, aziz bolalarim, hammalaring Muborakxonni, Rasulxonni xonadoniga xush kelibsizlar. Buning munosabati qizim Muxlisaxonni bugun shukrona kuni, Muhammadga ummat bo'lgan kuni. Shu munosabat bilan shu qizimizni hammamiz bir ovozdan yaxshi niyatlar bilan, yaxshi tilaklar bilan shu xonadonga kirib keldik. Muxlisaxon iloyim umrida rizqi ahli solih, soliha qizlardan bo'lsin. Qolgan hamma nevaralarim ham Alloh shu tilaklarga qo'shilgan holda hammalari baxtli, taxtli bo'lsin. Baxtlari butun bo'lsin, o'zlariga o'xshab chiroyli bo'lsin. Qolgan farzandlarim hammalari qo'shganimdan qo'shaq qarisin, baxtli, taxtli bo'lsin. Uvali, juvali, serdolat, serfarzand bo'lsin. O'g'illi, qizli, tuyli, poyali bo'lsin. Umrlarini oxirlarigacha bir-birlariga mehr oqibatli bo'lib, billa bo'lishlikni Alloh o'zi nasib qilsin. Allohim sizlarning ishlaringga ham Alloh rivojini bersin. Sizlarga ham Alloh kuch-quvvat bersin. Avvalambor yurtboshimiz omon bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Qolgan hamma Alloh salomat bo'lsin. Yana shu oylarga, yana shu kunlarga, Shabonoylarga Alloh jumla yesin, jumlani qatoridan hammamizni Alloh qatorimizdan xato qilmay, yana bundan ham ko'payishga Alloh nasib qilsin. Nevaralarimni, kelinlarimni hammalarini borlariga shukr.
Hammalari meni baxtim, meni sog'lig'im, meni yutug'im. Shular doim meni baxtimga iloyim sog' qilsin. Hamma farzandlarim bilan, nevaralarim bilan Alloh hojilarga borishni nasib qilsin. O'shalarda kelinlarim bilan, bolalarim bilan, nevaralarimda hammamizni Alloh 2 rakatdan namoz o'qishni Allohim nasib aylasin. Allah dardi borga shifo bergin, ekhatlarga oq yo'l bergin, yomonlarga insof ber, qarzi borga najot bergin, qarilarga iymon, yoshlarga umr bergin. Qolgan hamma farzandlarni Alloh omadlarini bergin. Olishsin, oldirishmasin, to'lisin, to'kilishmasin, g'oyiblaridan, kuch-quvvatidan, sabr qanoatidan bersin. Yaxshilarga yondashtirsin, hamma farzandlarimni Alloh yomonlardan adashtirsin. 5 vaqt namozlarga moyil qilsin. Safardagilarni ham hammasini safarini bexatar, bekisar qilsin. Farzandlarimni hammasini yo'ldami, cho'ldami, ro'ldami, qayerda bo'lsa Alloh ko'p saqlab, ko'p qatorda o'zi saqlasin. O'ziga omonat. Allohim Parvardigorim, yana shu oylarga, yana shu kunlarga, shuna chiroyli kunlarda, to'ylarda, yaxshi kunlarda o'tirishlikni Allah nasib qilsin. Sizlarni ham tan joylaringiz sog' qilsin, ilohim. Yo'llaring bexatar, bekisat qilsin. Bizga kelib xizmat qilishdan Allohim charchamanglar. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan arhamlardan nasib qilsin. G'oyibona g'oyiblaridan bersin. Allohim mana shu qizim Odinaxonga ham Allohim vaqt soati kelganda, ey Alloh atagan joyingdan, bekitgan joyingdan Alloh chiroyli o'g'illar berishni nasib qilgin. Shularga ham kelib, shular shunaqa banislardan olib chiqishga, shunaqa shukrona kunlariga kelib xizmat qilishlikni Alloh sizlarga nasib qilsin. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan arhamlardan nasib qilib, g'oyibona g'oyiblaridan kuch-quvvat, sabr qanoatidan bersin. Hammamizni Alloh panohida o'zi asrab, o'zi saqlasin. Xo'playsan. Qur'on o'qib qoluvchi, jannatlarda toji kiydiruvchi farzandlardan bo'lsin hamma narsalar. Tabriklayman. Men sizni yaxshi ko'raman. Tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Keyingi yillarga ham shuna bo'lib o'ynashni nasib qilsin.